Бүгін республикамыздың 40-та худудудагі 65-та объекті тест жарайонларыға старт берілді. Алдында абитуриентлар үчін хаяжонли күнлер. Фарғонада олий тәлім муасасаларге кіріш үчін тест сыновлары башланды. Тест сыновлары вилоятта 6-та стадионда өткізілші белгіленген. Башқа худудлардан фарқылы рәвіште Фарғонада абитуриентларге қуяштан сақланыш үчін милли баш киімімыз доппы тарқатылмақты. Dasturimizda esa Xorazm va Sirdaryo viloyatlarida bo'lib o'tayotgan qizg'in jarayonlardan muxbirlarimiz xabar beradi. Oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari Sirdaryo viloyatining Guliston shahar bolalar o'smirlar sport maktabi o'yingohida ochiq osmon ostida o'tkazildi. Bu jarayonlar karantin qoidalariga rioya qilingan holda tashkil etilgan bo'lib, test sinovlari boshlanishidan avval abituriyentlarga tibbiy niqoblar hamda qo'lqoplar tarqatildi. Imtihonning shaffofligini ta'minlash maqsadida ushbu hududga kuzatuv kameralari ham o'rnatilgan. Test sinovlarida 690 nafar abituriyentlar ishtirok etdi. Ular 23 guruhlarga ajratildi. Абитуриентлар орзуқып күткен күн хам етіп келді. Мана бүгін Гүлістан шахар балалар өсмірлер спорт мактабыда имтихан жарайонлары кетмоқта. Бұл жерде саат 8:00-дан башлап имтихан башланды ва абитуриентларымыз тестларын ечішке кірішті. Бұл елгі имтиханлар пандемия халатыдан келіп чыққан халда хар елгі имтиханларға қарагенда саддарақ шакілді өткізілмоқта. Абитуриентларға 3 саат вақт ажыратылген болып олар, екті фандан түзілген сауалларға тоғры жауаплар белгілешті. Өз білімлерін сынаудан өткізді. Салам алейкум. Assalomu alaykum. Imtihonlar qanday kechdi? Sizga qiyinchilik tug'dirmadimi savollar? Imtihonlar yaxshi o'tdi. O'zim bilgan savollar tushdi. Hammasiga to'g'ri yechdim deb o'ylayman. Xudo xolasa birinchi grant bo'laman o'zim. Viloyatimizda test sinovlari 2-sentyabrdan 13-sentyabrgacha 12 kun davomida o'tkaziladi. Bu test sinovlarimizda demak 47525 nafar abituriyentlarimiz ishtirok etib, birinchi smenada 2010 nafar, ikkinchi smenada ham 2010 nafar bir kunda 4020 nafar abituriyentlarimiz test sinovlarida ishtirok etadi. Bugun mana 2-sentyabr Xorazm viloyatida ham test sinovlari boshlandi. 3-ta sektorga bo'lingan holda boshlangan mana shu test sinovlarida biz hozir 3-chi sektorda turibmiz. Bu yerda 1200 nafar abituriyent test sinovlarini topshirmoqda. Abituriyentlarni uzoq masofalardan kelishi inobatga olingan. Yaqin masofadan keladigan abituriyentlar 1-chi smenaga, uzoq masofadan keladigan abituriyentlar 2-chi smenaga belgilab qo'yilgan kelishlari. Transport masalasi bo'yicha mahalliy hokimiyat ko'magida viloyatimizdagi tumanlardan har bir tumanda mahalliy avtobuslar biriktirilgan va bu avtobuslarda abituriyentlarimiz belgilangan hududga o'z vaqtida yetib keldi. Mana abituriyentlar ham allaqachon test sinovlardan chiqa boshladi. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Xayrulla Abizov. 20 daqiqada test mana shu sektor guruhini tark etyapsiz. Men Toshkent ximiya texnologiya topshiryapman. Hujjatlarimni endi shkoldan kelgancha ishladik. Qiynalmadingizmi test sinovlarini bajarishda? Yo'q, yo'q. E'tirof etish kerak, abituriyentlar test sinovlari o'tkaziladigan hududlarga oraliq masofani saqlagan holda o'tkazildi. Jarayonlarda ham shu qoidalarga rioya qilinmoqda. Darvoqa yana bir yangilik. Maxsus qurilma yordamida test sinoviga kelgan abituriyentning shaxsi aniqlangan holda o'tishga ruxsat etildi. Bu ham shaffoflikni ta'minlashga xizmat qiladi. Ma'lumot o'rnida, ushbu sektorda 40 nafar jami 3-ta sektordagi hisoblarga ko'ra 151 nafar abituriyent test sinovlarida ishtirok etmadi.